بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدرلي أستاذلر سلرنا أولديلردا سلر بلان صحبت لشب وترجانمزدن بغايت ممنونمز أمتنين معرفة أجن ديني سواد حالق أجن أليتكن ilmlaringiz va sarflayotgan faoliyatlaringiz Alloh taoloning nazdida maqbul bo'lsin. Barchalarimiz bu faoliyatda ajr yuksak savob umidida Alloh taolodan qabuliyat umid qilamiz. Xo'p, men otim ko'pchilik bilasizlar, bilmaganlarga Abror Muxtor Aliman. Hozir shu kunda axborot markazi matbuot kotibi rahbari sifatida bu yerda faoliyat yurityapmiz. Umumiy ma'noda mamlakatimiz va butun dunyoda islom tushunchasi bugungi kundagi bo'layotgan asl islom mohiyatiga qarshi o'laroq noto'g'ri talqinning qurbonlari, sabablari, asoslari nima sababdan bunga yetib kelayotganlari asosiy toyilish aqidada, tushunchada, fikriy falsafiy qarashlarda ekanligi to'g'risida suhbatlashyapmiz doim. Buni ko'pchiligimiz, imomlarimiz, qavmlar bilan ishlaymiz. Bu haqida tahlil qilib ko'rsangiz, asosan g'oyaviy ideologik tushunchalarga borib taqaladi. Har qanday buzuq toifaning yetib borgan joyi ideologik bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mashhur hadislarida ummatning 73 firqaga bo'linishligini aytganlar. Kulluhum finnar deganlar. Hammasi jahannamda deganlar. Illa bittasi najot topadi deganlar. Firqatun najiya ahli sunna val jamoa ekanligiga ming yillik tajriba, ilm va katta jamoatni guvohligi bor. E'tibor qaratsak, shu toifalar to'g'risidagi raddiyalarning hammasi aqidaviy. Zohirga deyarli e'tibor qaratilmagan. Zohir ba'zan bo'lgan. Misol uchun sochini qirib yuradi, qora sallalik bo'ladi degan gaplar ba'zan zaif, ba'zan fitna hadislarida kelsa-da, lekin asl maslak tagi yo xavorijiylikka, ya'ni amalni iymon rukni deydiganlardan, yoki murji'alikka, aqidada ba'zi narsalarni ibtol qilishligidan, yoki jabariylikka, umuman ixtiyor bizda yo'q deyishga o'xshagan aqida tushunchaga borib taqaladi. Demak, kasallikning asl negizi aqida tushuncha ideologiyada ekan, uni muolajasi qatga qaratish kerak? Aqida tushuncha ideologiyaga qaratish kerak. Boshqa tomonlar insonlarni reaksiyasini kuchaytirib yuboradi. To'g'riroq ma'noda bir odam yangi ibodatga keldi yoki yangi dinni o'rganishni boshladi, uning zohiriga, yurish-turishiga nisbatan biroz keskinroq muomala qilsangiz, uni aqidasida boshqa tomonni izlashga moyillik yuzaga keladi. Chunki uning asli zohir ko'rinishidagi muammo aqidasiga tegishli. Agar uni aqidasini ijobiy ma'noda ishg'ol qila olsak, ahli sunna val jamoaning aqidasini sof ulamolar aqidasiga tegishli ekanligini tushuntira olsak, ilmiy maydonni to'g'ri ma'noda to'ldira olsak, u keyin zohiriga ishlov beradi. Uni zohir ko'rinishi o'z holatiga keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida iymonning qadri uchun 13 yil saqlangan. Ya'ni dastlab odamlarga iymon tushunchalarini, ya'ni hozirgi to'pori til bilan aytganda ideologiyani singdirish uchun 13 yil mujodara berganlar. Qon kechganlar. Shahid bo'lgan sahobalar. Iymon keltirganligi uchun, la ilaha illallohni o'zi uchun, turib berish uchun, shuni qadri, qiymati, quvvati uchun hammamiz yaxshi bilamiz buni. Tarixini ham yaxshi ko'rib o'qiganmiz. Jon berishgan, qon kechishgan. Mushriklar aynan shu ideologiyani qabul qilmasligi uchun qon to'kishgan. Yo'q deyishgan. Biz la ilaha illallohni aytmaymiz deyishgan. Qolgan hamma gapinga rozimiz. Biz ibodat qilayotgan butlarni so'kmagin. Biz ham sen ibodat qiladigan xudoyingni so'kmaylik. Bir kun sen bilan, bir kun biz bilan bo'lgin, takliflargacha borishgan.
Payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga Abu Tolib kiritishgan. Hammamiz bilamiz buni. Tarixdan oladigan siyrat. Payg'ambar alayhissalom nima deganlar? Osmondagi oyi, quyoshni ikkita qo'limga olib bersang ham bu yo'ldan qaytmayman deganlar. Ya'ni bu vahiy bu. Iymon keltirgan sahobalarga bizga nima bo'ladi deyishganda bilmayman deganlar. Sizlarga falon narsa bo'ladi, ertaga hukumatni olamiz, katta davlat quramiz, san vazir bo'lasan, san moliya vazir bo'lasan demaganlar bir o'rta odamga. Inni la a'lamu a'lamul g'oyba deganlar. Men g'aybni bilmayman deganlar. Ya'ni ertaga nima bo'lishini ham bilmayman deganlar. Menga ergashyapsan, tazyiqni ko'rib turibsan, ertaga ham problema ko'payishi mumkin. Lekin menga vahiy bo'lyapti. Haq yo'l shu deganlar. Bu nima? Ideologiyani mahkam haliga rusuh deydi-yu, eng chuqur ekish maqsadi bo'lgan. Keyinchalik butun ummatni ustozga aylandi shu ummat. Butun insoniyatga zohiran va botinan ustoz bo'ldi. Madina davriga kelganda aroq harom qilingan, mast qiluvchi ichimlik ichib bir sahoba qo'lga tushib qoladi. Sahobalar olib kelib, Buxoriyda bo'lsa kerak hadis, uni urib, tepib, so'kib, xullas o'sha gapi bilan, o'sha davrni gapi bilan urushadi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom buni o'sha aroq ichganini yomon ko'rlaring xolos. O'zi Alloh va Rasulini yaxshi ko'radigan odammi deganlar. Bu islomning iymon qadrini naqadar balandligiga dalolat qiladi. Bizda ijtimoiy masalalar, ko'pchiligimiz vodiydan, vohadan, O'zbekistonning har tur yerlarida to'g'ri ma'noda peshvo odamlarsizlar. Ya'ni hamma sizlarga qarab turgan odamlarsizlar. Ilm bor, obro' e'tibor, oilada obro' va hamma narsa bor. Lekin ijtimoiy masalalardagi ixtiloflarni ko'rsangiz, yechilmaydigan ixtiloflar. Chunki har kim o'zinikini zohirda haq deb turib olgan, har kimning o'zini domlasi bor, har kimning o'zini diniy shaxsiyati bor. Bu islom nuqtai nazaridan xatarli hisoblanadi. Dinni shaxsiylashtirmaslik kerak. Mening domlam haq, seni domlang botil. Meni imomim haq, seni imoming botil. Bu juda ham xatarli narsalarga olib boradi. Bizni o'rtamizdagi asl qiymatbaho narsa iymon. Asl haq maslak islom. Asl erishadigan maqsad Allohning roziligi. Mana shu kelishishimiz kerak bo'lgan nuqtalarda hamma kelishish kerak. Hozir ba'zi joylarda, misol uchun, yangi tushunchalarni olib kirishib har xil fikrlarni tarqatib yurishibdi. Misol uchun 3, 7, 20, 40 ga o'xshagan narsalarni. Ummatning ijmosiga ko'ra, ya'ni bizni hozirgi ummat deganda o'zbek tilida gaplashayotgan musulmonlarimiz, davlat ichidagi musulmonlarimiz. Farazan deylik, asli dalil yo'q. Sarohatan dalil yo'q. Qur'oni Karimda ham, hadis shariflarda ham dalil yo'q. Ishoratan dalillar garchiki sahih bo'lgan taqdirda ham ummatning ichidan chiqib olib alohida gap gapirmaslik kerak. Nima keragi bor? Hamma muftiy diniy idora fatvo berib turibdi, "Bu kerak emas" deyapti. Ulamolarimizning aksari "Voy, to'g'ri emas" deyib turibdi. Alohida bitta jamoat bo'lib olib, tashqaridan kimdandir ta'sirlanib qasd qilib, palonchi shayxga qarshi turishimiz kerak biz. Palonchi shayx nima degan? Uch yo'q degan. Demak, unga qarshi uch topishimiz kerak deb harakat qilishyapti. To'g'rimi? Noto'g'ri. Kim zarar ko'radi? Ummat zarar ko'radi. Biz zarar ko'ramiz. Chunki ummatning va yadhabu rihukum deyin Alloh taolo. Ketib qoladi hidiylar. Hiddan murod nima? Quvvat. Kuch. O'sha quvvatni saqlash uchun kelishishimiz kerak bo'lgan imkon darajasida hamma narsada bir tomonga o'tishimiz kerak. Ya'ni jamoa tomonga o'tishimiz kerak. Diniy idora fatvo beryaptimi bo'ldi? Agar chandiki marjuh bo'lgan taqdirda ham marjuhga ergashiladi. Nimaga? Fatvo marjuhni rojih qiladi. Jamoat ergashyapti chunki. Marjuh bo'lsa ham da qavli bor, dalili bor. Lekin hozir men aytayotgan masalalar ham bunga o'xshagan ko'p masalalarda marjuh emas, quvvatli qavullar. Yana shunga o'xshagan narsalar bor. Bizni asosiy obro'sizlantirishga urinayotgan dushman siz bilan bizga o'qni qaratgan.
ularga raddiya berishimiz kerak bo'lgan, qavmni ergashtirishimiz kerak bo'lgan, odamlarning fikrini, aqidasini to'g'rilashimiz kerak bo'lgan peshvolarga qaratilgan o'q. Imom Shofiyni gapi bor. Fitna tarqagan paytda haqni qattan topaman deganda dushmanning o'qiga qara deganlar. O'sha olib kelgan joyda haq bo'ladi deganlar. Dushman asosan imomlarimizni hadaf ko'ryapti. Siyosiy ma'noda ham, ijtimoiy ma'noda ham, aqida ma'nosida ham imomlarni obro'sizlantirsa, peshvolarni gapini, qadrini yo'qotsa, qolganlar o'zlariga ergashtirish uchun bozor bo'ladi. Ularni tanlab olib, xohlagan ishini qildiradi. Arab bahori dedi, o'shanda shu ishni qilishgan edi. Ergashganlarni bu katta-katta ulamolarning gapi. Shu Kuvayt vaqf jamg'armasining raisi Odil Faloh hafizahullohning gaplari bor. 3000 ta ro'yxatda turgan shunaqangi terror ishlariga, radikal ishlariga aralashgan, birdan 3000 gacha bo'lgan ro'yxatdagi odamlarning birortasi oliy ta'lim olmagan. O'rta maxsusni yarim-yarti bitirib chiqib ketgan odamlar, ilmli odamlar emas. Ularga hissiyot bilan radikallik, ya'ni inkor teoriyasini o'rgatishgan, imomlarni hammasini haqorat qilishadi. Kim bo'lsan qat'iy nazar imomlarning gapiga ergashma deydi. O'sha orqali harakat qiladi. Shuning uchun biz bir ma'noda shu dushmanning mo'ljalini ko'rib bilib turib, ularni fikrini odamlar ichida oshkor qilib qo'yishimiz kerak. Kimga ergashish kerak? Fatvo masalalaridan Ramazon oyida bilamiz. Ramazonda boshlanadi. Kirishi bilan ko'cha-ko'yda nimaga tutib olding? Saudiyada bugun roza emas ekan, ochsan og'zingni, Hanafiyda undoq ekan, bunda bundoq ekan deydi. Ha, muhtasarda matn turibdi. Ramazon oyini e'lon qiladigan muftiy. Haq uniki. Omillarga shak kunida roza tutishlik makruh. Nima uchun omillarga makruh deyilgan? Shu ixtilofni oldini olish uchun. Xoslarga tutaveradi. Nimaga? Xoslar birinchidan niyatni yaxshi biladi, ikkinchidan ular e'lon qiladi ertaga. Ular Ramazon niyatini ular ko'rgan ham bo'ladi. Hali e'lon qilmasdan turib ko'rgan bo'ladi. Va ko'p sabablari bor uni sharhida ko'p narsani keltirgan. Biz ixtilof qilmasligimiz kerak, qavm shunda ittifoq bo'ladi. Qavmning ittifoqi imomlarning ittifoqiga bog'liq. Boshqa ma'nolarda ham endi bu sizlar bilgan gaplar edi. Shunda bo'lsa ham takror sifatida aytib qo'ydim. Ko'proq erkin suhbat reja qilganmiz. Sizlar menimcha bu haftadan keyin ketasizlar-a? Keyingi kurslar bilan ham alohida gaplashsak kerak. Rejamiz bor, har haftada shunaqa suhbatlarni, erkin mavzularni gaplashsak degan. Savol-javob qismiga o'tamiz. Kimda nima erkin savol bor? Savol-javoblarimiz senzurasiz. Hech narsadan to'siq yo'q. Nima bo'lsa, so'ralsa bilsak aytamiz, bilmasak o'rganamiz ahli ilmlarimiz bilan. Savol yo'q shekilliga. Yaxshi. Hozir vodiy tomonlarda ko'p gap so'z ko'payapti. Berlaviy, Beralviy, Barlaviy degan fikrlar. O'zi Barilviymi? Shunaqa yozilyapti arabchasi. U tushunchani targ'ib qilayotganlar ham bor. U tushuncha moliyaviy asosda, siyosiy ma'noda, siyosiy maqsadini aytayin, siyosiy maqsadda moliyalashtirilayotgan jamoat ekanligi isbotlangan. Angliyada juda katta mablag' ajratilgan, Hindistonda Ahmad Rizoxon nomidagi zot orqali o'sha kishining fikrlari, tushunchalaridan programmalashtirilgan, bir kunda 1.5 million odamni ko'chaga olib chiqa oladigan jamoat. Ya'ni miting qildira oladigan jamoat Hindistonni bir kechada pachag'in chiqarib yuborishgan. Ya'ni shunaqa siyosiylashgan jamoat. Bu fikr men diniy aqidaviy bahsiga kirishib o'tirmayman. Buni hamma o'zi kim qaysi ma'noda kitob ko'rishi yaxshi biladi. Fikrlab olaversin. Ba'zilar o'shani tarafi boshqa narsani qilyapti-yu, lekin ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bular
bir yarim million odamni bilasizmi miting olib chiqish uchun qancha pul ketadi? Har bitta odamga miting uyushtiradigan tashkilotlar $100 pul beradi. Bir marta shunday chiqib bir soat tur berishiga. U xudo uchun chiqyapman deganlari juda ham deyarli bo'lmaydi. Allohu akbar deb baqirib ko'chaga chiqayotganlar pulga chiqqan bo'ladi asosan. Isbotlangan dalilli narsalar bo'ladi. Bizdan Rossiyaga ishlagani borgan pul topolmayapti mardikorlikka. Ukrainada miting bor. Qancha? Bir kunga $1000 beramiz deyapti. Bir kunga. Ovqat tekin, faqat bayroq ko'tarib turib berasan. Borib ishlab, pul ishlab kelyapti shunaqa. Bu duvohlik, isbotlik narsa. Barlaviy, Biralviy shaxsiylashtirilgan din. Ya'ni hali yuqorida aytdim-ku, dinni shaxsiylashtirish ish beradi. Din payg'ambar alayhi din sifatida shaxsiylashtirish, ya'ni eskiroq til bilan aytganda, qo'polroq qilib aytganda, muqaddaslashtirish to'g'ri emas. Ulamolarimiz bosh ustiga eng yaxshi maqol shu. Ulamolarimiz boshimiz ustiga hurmat qilamiz. Islom ularning boshi ustida turadi, deydi ulamolarimiz. Islom payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan bizgacha kelgan. Ummat yakka shaxsda adashadi. Jamoat sifatida adashmaydi. La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haq. Zohirina shu g'olib holda. Hech qachon ummatdan bir jamoa, asosiy ahli sunnat jamoa shu adashmay mag'lub bo'lmay boradi. O'sha jamoat shaxsiylashmasdan borgan jamoat. Hali aytmoqchi bo'lganim, dinni shaxsiylashtirishlikdan dushman strategiyasi amalga kiradi. Men Turkiya misolini aytay. Turkiyada jamoatlar ko'payib ketgan. Mana xilofat ag'nagandan keyin Mustafa Atatürk parlament davlat qurgandan keyin dini, ya'ni muhofazakor deydi ularda. Muhofazakor jamoalar chekingan. Masalan, Sulaymonchilar bor, Mahmud afandining jamoasi bor, keyin Fathulloh Gulanni Said Nursiydan qolgan jamoati bor. Mana shu jamoalar majbur bo'lgan shaxsiylashishga. Chunki tamomila davlatni pachag'ini chiqargan Atatürk o'zidan keyingi diniy zohir ko'rinishi hammasini madrasalarni yo'q qilgan, shar'iy ahkomlarni yo'q qilgan, azonlarni turkchalashtirgan, nima qilsa qilgan. Doppi kiygan uchun osgan. Iskipli Mahmud Hoca degan odam bo'lgan, doppi uchun nimaga shapka qonunini chiqargan. Shapka degan qonun Fransiyadan vagonlab shapka olib kelgan. Doppini undagi shapka kiydirgan. Shapka kiymasa Istiqlol mahkamasi tuzgan, bizdagi troykaga o'xshab, Stalin troyka tuzgan-ku. 3 kishi guvohlik bersa, 1 kishini otib yuboradi. So'rov o'tirishmagan. Ularda Istiqlol mahkamalar tuzishgan. Istiqlol mahkamasida o'sha Iskipli Akif Hoca, Mahmud Hoca debman, Akif Hojani turg'izib, nimaga dop kiyib olgansiz? U dopni materiali bilan shapkani materiali bir xil degan. Nima aloqasi bor uni? Shapka kiysizdan bo'laveradi degan. Deganda Akif Hoca aytganki, orqangizda turgan turk bayrog'i bilan Angliyani bayrog'ini ham materiali bir xil. Nimaga Angliyani bayrog'ini qo'yib qo'ymagansiz bu yerga degan. Deganda osuvga hukm qilgan. Doppi uchun osilgan shuni. Keyin jamoatlar shaxsiylashib, shaxsiy jamoalarga tashqaridan, Amerikadan, Angliyadan, boshqa joydan pul tikishgan. Mana Fathulloh Hoja nomi bilan mashhur bo'lgan hozir bizda nurchilar deb uni targ'ib qilishadi, ta'rif qilishadi. Noto'g'ri ta'rif. Nurchilar emas ular. Ular xizmatchilar. Xizmat jamoasi. Nurchilar Said Nursiyga aloqador. Said Nursiyning jamoasi Fathullohni inkor qiladi. Aslan inkor qiladi. Yo'q deydi, bu bizdan emas deydi. Haqiqatda Said Nursiyni ko'rmagan. Oxiri nima bo'ldi? Pensilvaniyaga olib borishdi u odamni. Atrofida millionlagan odam ergashgan, harbiyning ichida bor, sud tizimida bor, militsiyaning ichida bor, MITda bor, hamma joyda bor. Davlatni to'ntarishga olib kelishdi. Ko'rdik-ku hammamiz. Xuddi Barlaviy, Biralviy tashkilotining ham orqasida shunga o'xshagan narsalar bor. Bitta odamni shaxsiylashtirishadi. Hozir ular avliyoulloh oxirgi zamonning mujaddidi deyapti Ahmad Rizoxonni. Alloh rahmat qilsin, o'tgan ahli ilm zotlarimiz haqida gap yo'q, ulardan foydalanish bo'lyapti.
uni kitoblaridan imkon qadar foydalanib shaxsiylashtirishyapti. Shunga ergashishimiz kerak, falonchiga ergashishimiz kerak. Shu narsadan ehtiyot bo'laylik, borgan joylarimizda ilmiy asosini o'rganaylik. Men kitoblarini ko'p bo'lmasa ham bir qanchasini o'qidim. U salafiylardan ham ko'ra takfiriyroq. Hozirgi ko'rinishi o'sha imkon qadar 3-7 qirg'ini targ'ib qilayotganlar. 3-7 qirg'ini targ'ib qilib, bu bor shariatda dalil bor deyotganlar. Keyin vasila bor-ku. Vasilani haddan ziyod mubolag'asini targ'ib qilayotganlar. Vasila haqida ittifoq va ixtilofli mavzu bor. Bilamiz-a, ikkitasiga ittifoq, bittasiga ixtilof bor. Ya'ni amalni vasila qilish ittifoq, hamma biladi buni. Bu ana g'or hadisida bor. Ikkinchisi tirik shaxsni vasila qilish. Bunga ham ittifoq bor. Hazrat Umarning hadislari dalil. Uchinchisi ixtilofli vasilada. Nima? O'lgan odamni vasila qilish. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni vasila qilish vafot etganlardan keyin. Buni jumhur joiz deydi. Hazrat Umarning dalillari ularga raddiya sifatida keltirishadi. Nima u dalil? Abbosga aytdilarki, Payg'ambar alayhissalotu vasallam tirikliklarida u zotni vasila qilardik. Hozir u zot vafot etdilar. Endi sizni vasila qilamiz deganlar. To'g'rimi istisqo namozida? Shu hadisni dalil qilib, mana Rasulullohni agar vasila qilish mumkin bo'lganda edi, Umar Rasulullohni vasila qilardi. Nimaga Abbosni vasila qilyapti deydi. Bizi bu vasilani joizligiga qanoat hosil qilgan ulamolarimiz nima deyishadi? Umar faqatgina Rasulullohni vasila qilish emas, tirik odamni vasila qilish mumkinligiga dalil sifatida keltirdi uni. Odamlar faqat Rasulullohni vasila qilish mumkin degan tushunchaga borib qolmasin uchun qildi buni. Rasulullohni vasila qilinardi. Chunki boshqa bir qancha hadislar dalillar bor shu. Ana shu vasila ma'nosida ular ko'p gaplarni gapirib yuborishyapti. Mayli, dalillari bordir, hali aytganimdekda qavm ichida ixtiloflarga sabab bo'ladigan ishlar ular. Hamma bir ma'noda kelishib turibdi. Kambag'al xalq ichida qiyinchilik bo'lib turibdi. O'zi bechora boquvchisini yo'qotib, nima qilishini bilmay turibdi oila. Kelar joyi yo'q, topuvchisi o'ldi. Shunga yittiqlasan deyshapdi. Nima uchun? O'zlarini shaxsiy tushunchalarini g'olib qilish uchun. Xo'p, mayli, bor deylik. Masalan, men talashmayman, bo'pti. Siz haligi aqidada ham, dalilda ham shunaqa qoida bor. Agar insonni dalili noto'g'ri ta'vil bilan bo'lsa ham, nasga suyansa, o'sha dalil bilan uni adashgan deyilmaydi. Kofir deb bo'lmaydi. Masalan, Mu'tazilalar nima deyshadi? Allohni ko'rib bo'lmaydi deydi. Allohni jannatni ham ko'rib bo'lmaydi dedi. Qaysi oyat dalil qilishadi? La tudrikuhul absor va huwa yudrikul absor dalil qilishadi. Dalil noto'g'ri. La tudrikuhul absordan murod ba'zi ko'zlar ko'rmaydi. Ba'zilar ko'radi degani biz dalilimiz. O'sha dalil bilan Allohni ko'rmaydi, ko'rib bo'lmaydi, Allohni jannatda ko'rib bo'lmaydi deyish aslan olganda kufr. Dalillar bor, katta-katta matnlar bor. Lekin dalili oyatga suyanganligi uchun uni o'sha oyatga noto'g'ri suyangan deb ahli bid'at deyiladi. Ahli kufr deyilmaydi. Shunga o'xshagan biz misol uchun marjuh qavul bo'lsa ham falon ma'noda bor-ku desa, eyvalloh. Gap yo'q, lekin katta jamoat maslahati, manfaati unda emas-ku. Nimaga kambag'allarni qiynayapsiz? Nimaga? Nimaga butun boshli diniy jamoat tashkilot idoralariga qarshi chiqyapsiz? Nimaga? O'zingiz alohida davlat qilmoqchimisiz ichimizda? Buni bir ma'noda xatar tomoni ham bor. Bu o'zimizni o'zimizga yidirish proyekti ham bo'lishi mumkin, shuning uchun bu narsaga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Salafiylik mashhur bilamiz, takfiriylarni. Ularga qarshi odamlarga jihod nima, takfir nima, hijrat nima, ilmiy asosini bayon qilib borishimiz kerak. Qadimdan eskidan ustozlarimiz ham aytib kelishardi. Bu mavzu biz tomonimizdan aytilmagani uchun tashqariga chiqib olganlar gapirib, ko'pchilikning boshini aynitdi. To'g'rimi? Rossiyaga ishlagani borgan odam jihodni o'sha yerda eshitdi odamlardan.
Abdulla Zufar degani gapirib berdi. Abdulla Zufar deganini kallasi arendaga olingan, kimdandir sotib olingan kalla u. O'sha arendaga olgan odam gapirtiradi uni. O'zini fikri, tushunchasi, dunyoqarashi yo'q, hech qanaqa. Bitta uni suhbatini eshitishga muhtoj emas saviyali insonlar o'tiribdilar. Biz majbur bo'ldik ba'zida bizga savol berganda eshitishlikka. Hamma Rasulullohga tegishli oyatlarni o'zi uchun qo'llaydi. Fir'avnga tegishli oyatlarni o'zidan qarshi unga qarshi gapirgan dushmanlarga qo'llaydi. Holati shu. Shular ummatni noto'g'ri talqin bilan boshini aylantirdi. Va ko'p kech qoldik haqiqatda, lekin inshaalloh ta'lim odamlarning tushunchasi, e'tiqodini sekin-asta to'ldirib borishimiz kerak. Kitoblar ta'lif qilish kerak. Kitob, masalan, hozir jihod haqida kitob bormi hozir? Yo'q. Yozish kerak. Misrda al-jihad va takfir degan jamoa bo'lgan. Har kuni portlash bo'lgan. Tinch aholini. Avtobus ketib turibdi, portlab ketaveradi. Tinch aholini yo'q qilishaveradi. Nimaga? Al-jihad va takfir jamoasi o'zlaridan boshqani kofir deb o'sha ehvollarga aloqadorroq jamoalar. Juda katta muammo tug'dirishgan, juda ham katta. Shunda ulamolar o'tirib kitoblar yozishgan. Yusuf Qarzoviyning jihod haqida alohida kitobi bor. O'qiganlar bo'lsa kerak, bor. Ramazon Butiyning Al-Jihad, Kayfa nafhumuha va kayfa numarisuha degan kitoblari bor. Qalin kitob. U kitobda ipidan ignasigacha gapirishgan. Jihod nima? Qur'ondagi oyatlar nima uchun? Jihod qachondan farz bo'lgan? Qachon u qital bo'ladi? Qachon mudofaa bo'ladi? Qachon talab bo'ladi? Hammasini bitta-bittadan bayon qilgan hadislargacha. Keyin o'sha jamoaning kattalari kitobni o'qishib xato qilgan ekanmiz, biz uzr so'raymiz deb jamoani tark qilishgan. Ilmiy asos qurol bilan to'xtatib bo'lmaydi haligi holatda. Ideologik buzilgan odamni zohirda to'xtatib bo'lmaydi. Gapirib ham to'xtata olmaysiz, qurol bilan to'xtata olmaysiz. U o'zi qurol bo'lib qolgan bo'ladi. Uni to'xtatadigan narsa ideologik maydonni to'ldirish kerak. Hamma iqtidorli odamlar o'tiribsizlar. Shu endi bir ukalik maslahat qilish kerak. Chiqarish kerak bo'lsa, biz qo'limizdan kelgan biz ham yordamni qilamiz. O'zaro mana maqolalar qilib, kitob tarjima qilib, ilm ko'z bilan o'qilib, quloq bilan eshitilib, qalb bilan tushunib olinadi, to'g'rimi? To'rtinchisi yozib olinadi. Yozgani juda ham aniga bo'ladi. Yaxshi o'rnashadi. Yamanning qorilari bor, ko'pchilik bilsa kerak. Yozib yodlaydi Qur'onni. Mushaf ko'rmagan umrida. Mushaf ko'rsangiz o'qib ham bera olmasa kerak, yani mushaf ko'tarmagan odamlar. Taxtakashda yozib yodlaydi. Kunni xohlagan paytda uyg'otib so'rasangiz, oyat xohlagan joydan o'qib beradi. O'sha yozish kerak ekanda, yozib har bitta o'qigan kitobni yozib borilsa, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Savol yana tug'ilmagan bo'lsa, sizlarning vaqtingizni olmaymiz. Aslan bo'lib qoldi. Alloh taolo barchalarimizni o'zi hidoyatda bardavom qilsin. Dinga xizmat qilishda, millatni ichida asosiy xizmatni zimmamizga olib, Allohning roziligiga erishib borishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Davom duo qiling. Amin. Ya, duo qiling. Kim bor davomimiz duo qilib duo qiling. Amin. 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 Amin.